Ketaman onamnikiga. Ket onangnikiga ye. Mandan nima yomonlik ko'rdingiz? Ust-boshingiz toza, ovqatingiz tayyor, nima qilay yana? Sal o'zingga qarab yursang o'lasanmi? Odamlarni xotinini qara, labini botoks qilib bu yoq bu yog'ini anaqalar qildiryapti eri uchun. Sanchi, kir sovunda ham cho'milasanmi? Manda kasini topolmaysiz. Nima topolmayman, shunchasi oyog'im tagida, aka gaplashaylik, nomeringiz nechi deydi. Ha, sen manga aniq qilasan. Bor ket. Qarang, ketyapman lekin. E ketsang ket, e, 10 marta aytding ketaman deb. Ketaman, ketaman. Asalcha bu. Buni o'zing yasadingmi? Ha, siz uchun yasadim. Bitta ushlab ko'ray. E, nimani ushlaysiz? Materialini ushlab ko'ray, temirmi bu? Qanaqa temir bu? Elektromobil odam bu. Odamni ham elektromobili chiqdimi? Конечно, zamon rivojlanyapti. A, bitta ushlaylik. To'xtang. Elektromobil odamni ushlash uchun ko'nglini olish kerak. Ko'nglini olmasa bo'lmaydimi? Yo'q, unda anaqa qilmaydi bu. A, bo'ldi, o'zim ko'nglini olaman. Ko'nglini man olayda buni. Bo'y qo'y.